Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Uzoq tanaffusdan so'ng yana biz tahlillarimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan 37, 38 va 39-betlarni qisqa tahlilini qilib chiqamiz. Qani boshladik. Avtomagistral belgisi bilan belgilangan yo'lda piyodalarning harakatlanishiga ruxsat etiladimi? Yo'q, ya'ni avtomagistralda piyodalar harakatlanishi taqiqlanadi. Ushbu belgi o'rnatilgan yo'lda kajavali mototsiklni shatakka olishga ruxsat etiladimi? Kajavali mototsiklni shatakka olishga ushbu belgida taqiqlanadi hurmatli kuzatuvchilar. Ushbu yotiq chiziq nimani bildiradi? Ushbu yotiq chiziq bilasizlar, o'sha boshqa yo'nalishda harakat qiluvchi transport vositalariga yo'l berishni bildiradi. Qani javoblarni o'qib chiqamiz. Mazkur yo'nalishda harakatlanish bo'lagi soni kamaya borib, qatnov qismining torayishini yo'q. Kesib o'tiladigan yo'l bo'ylab harakatlanayotgan transport vositasiga yo'l berar ekan, haydovchi zarur holda qayerda to'xtashi kerak bo'lgan joyini to'ppa-to'g'ri. Qaysi joylarda orqa bilan harakatlanish taqiqlanadi? Chorrahalarda, piyodalar o'tish joylarida to'g'ri. Ko'priklarda, yo'l o'tkazgichlar, estakadalar va ularning ostida to'g'ri. Avtomagistral to'g'ri. Demak, hammasi taqiqlanadi. Tramvay haydovchisi harakatlanayotganda svetoforning ushbu ishorasiga muvofiq boshqa yo'nalishlarda harakatlanayotgan transport vositalariga yo'l berish kerakmi? Albatta kerak. Transport vositalariga sidirg'a oq chiziq bilan ajratilgan va yo'nalishli transport vositalari uchun mo'ljallangan tasma yo'l belgisi bilan belgilangan yo'lning o'ng bo'lagiga to'xtab turishga ruxsat etiladimi? Taqiqlanadi. Bunday yo'l belgisi o'rnatilgan yo'l qismlarida mototsikllarga qanday yuqori tezlik bilan harakatlanishga ruxsat etiladi? Ushbu savolni yodlab qo'yishni tavsiya qilamiz. 80. Qaysi transport vositasining haydovchisi yo'l berishi kerak? Qaranglar, biz tartibga solinmaydigan chorrahalarda tramvay transport vositasi qolgan transport vositalariga nisbatan ustunlikka ega bo'lishini ta'kidlaganmiz oldin ham. Demak, ushbu holatda ikkita avtomobil haydovchisi tramvayga yo'l beradi. Serqatnov harakatda transport vositasini keskin tormozlash orqadan kelayotganlarning urib ketishini keltirib chiqarishi mumkin. Albatta orqadan kelayotgan urib ketishi mumkin. Qanday hollarda tashilayotgan yuk ishora taxtachalari yoki bayroqchalari bilan kunning qorong'u vaqtida yetarli ko'rinmaydigan sharoitlarda esa yorug'lik qaytargich yoki chiroq bilan belgilanadi. Yuk transport vositasining o'lchamidan oldinda yoki orqada 1 metrdan ko'p chiqib qolganda. To'ppa-to'g'ri. Xo'p, biza shu bilan 37-betni tahlil qildik. Endi 38dan boshlaymiz. Birinchi savol. Qatnov qismi tomonidan yo'lovchilarning tushishi va chiqishiga qaysi hollarda ruxsat etiladi? Transport vositasi majburiy to'xtaganda, yo'q, haydovchining xohishiga ko'ra, yo'q, u xohishiga ko'ra degani o'zi xato. Trotuar tomonida yoki yo'l yoqasidan iloji bo'lmasa shu shart bilanki, bu hol xavf-xatarsiz bo'lsa va boshqa harakatlanish qatnashchilariga xalaqit bermasa mumkin. Yuk avtomobilning qaysi yo'nalishlarda harakatlanishga ruxsat etiladi? Yo'l belgisiga e'tibor qilamiz. Demak, to'g'riga harakatlanishi mumkin emas yuk avtomashinasining, ya'ni va to'la vazni 3 tonnadan oshiq bo'lgan yuk transport vositalari uchun to'g'riga harakatlanish taqiqlangan. O'ngga harakatlanishi mumkin, chapga va qayrib olishi mumkin. Demak, o'ng, chap, qayrib olishga. Bu yotiq chiziq bildiradi. Ko'rsatilgan yo'nalishlarda harakatlanishni taqiqlaydi. Xato. Chorrahada tasma bo'laklari bo'yicha ruxsat etilgan harakat yo'nalishini ko'rsatadi. To'ppa-to'g'ri. Transport vositalari chorrahani quyidagi tartibda kesib o'tadilar. Yo'l belgilariga e'tibor qilamiz. Demak, velosiped va avtobus haydovchisi asosiy yo'lda, yengil mashina esa qo'shimcha yo'lda. Demak, u yo'l berishi kerak. Ushbu holatda nima qilamiz? Ushbu holatda o'ng qo'l qoidasi deyishimiz mumkin, lekin bu holatda avtobus haydovchisi chorrahaga chiqadi, velosipedni o'tkazib boradi, shundan so'ng burilib ketadi va ko'k mashina harakatga keladi. Demak, velosiped, avtobus va yengil avtomashina. Rasmda ko'rsatilgan holatda qizil avtomobilning haydovchisi qanday yo'l tutishi kerak? Ya'ni ushbu
yo'l belgisida qizil avtomobil haydovchisi o'ngga burilish ishorasini yoqib, o'ngga burilib ketishi kerak. Majbur. Temir yo'l kesmasi oldida to'xtagandan keyin harakatni boshlashdan oldin haydovchi bitta uzun va 3 ta chiziq tovushli ishora berib harakatni boshlashga xato. Yaqinlashib kelayotgan poyezdning yo'qligiga ishonch hosil qilish to'g'ri. Shunday yo'l belgisi bilan belgilangan yo'l qismlarida shaharlararo, e'tibor qilamiz, shaharlararo bo'lmagan avtobuslarning qanday yuqori tezlik bilan harakatlanishiga o'rgatiladi. Deyilsa 80 bo'ladi. Agar shaharlararo bo'lganda 90 bo'ladi. Qaysi transport vositalarining haydovchisi to'xtab turish qoidasini buzdilar? Har ikkala haydovchi ham bu holatda buzgan. Chunki endi tushuntiraman. Ko'ryapsizlar? To'xtab turish taqiqlanuvchi yo'l belgi mavjud. Bilsanglar, misol uchun avtomashina to'xtab turganda mana o'rtadagi sidirg'a chiziq bilan uni orasidagi masofa kamida 3 metr bo'lishi kerak. Undan kam bo'lsa mumkin emas. Chunki boshqa avtomashina sig'maydi. Sirpanchiq yo'lda harakatlanayotganda karburatorning drossel zaslonkasini birdaniga ochish xavfi nimadan iborat? Bu savollar oldindan takrorlangan. Bu savol yodlab qolish talab qilinadi. Avtomobilning yonga sirpanishi vujudga kelishi mumkin. Qaysi hollarda avtomobillar ushbu taniqli belgilar bilan belgilanadi? Kar, soqol yoki haydovchilar. Demak, 38-belgida ham to'liq tahlil qildik. Endi 39-belgga o'tamiz. Piyodalar o'tish joyidan tashqarida yo'lning qatnov qismidan ajratuvchi mintaqa bo'lganda piyodalarning o'tishlariga ruxsat etiladi. Qaranglar, ajratuvchi mintaqa bo'lganda taqiqlanadi. Ushbu belgi quyida sanab o'tilgan yuk avtomobillarining qaysilariga harakatni davom ettirishni taqiqlamaydi. Yuk ko'tarishi 3 tonnadan ortiq bo'lgan avtomobillarga, ruxsat etilgan to'la vazni 3 tonnadan ortiq bo'lgan avtomobillarga, xavf yuk tashiyotgan avtomobillarga, yukxonasiga qiya oqchisi tortilgan yuk avtomobillarga taqiqlanmaydi. Ya'ni ular odam tashyapti-da. Reversiv svetoforlar bo'lmaganda yoki ular o'chirib qo'yilganda ikkala uzuq chiziqni kesib o'tishga ruxsat etiladi desa, albatta faqatgina o'ng tarafda bo'lgandagina. U haydovchining chap tomonida, hatto u haydovchining o'ng tomonida bo'lsa, albatta. Qaysi transport vositasi haydovchisi birinchi bo'lib harakatlanish huquqiga ega? Ushbu holatda ikkita transport vositasi ham asosiy yo'lda turibdi. Biroq o'zi aytganimiz o'ng qo'l qoidasi, qaysi transport vositasi o'ng tarafda bo'lsa, demak o'sha birinchi harakatlanadi. Yashil avtomashinaning o'ng tarafida velosiped transport vositasi bor, demak u birinchi harakatga keladi. Velosiped haydovchisi. Svetoforning bu ishorasida qaysi transport vositasining harakatlanishiga ruxsat etiladi? Svetofor to'g'riga va o'ngga burilishga ruxsat etyapti. Tramvay burilolmaydi. Demak, sariq va qizil bizda. To'g'rimi? Aholi punktlarida avtobus yoki trolleybus haydovchisi harakatni bekatdan boshlaydi. Uni aylanib o'tayotgan transport vositasiga yo'l berish kerak. Yo'q. Imtiyozdan foydalanib belgilangan yo'nalishda harakatni boshlash kerak. Yo'q. Unga yo'l berganlarga ishonch hosil qilish kerak. Albatta ishonch hosil qilish kerak. Qaysi transport vositasi haydovchisi to'xtab turish qoidasini buzdi? To'xtab turish qoidasini. Qaranglar. Ushbu holatda har ikkita transport vositasi ham to'xtab turish qoidasini buzgan. Birinchidan ko'k avtomashina znakda to'xtagan, qizil avtomashina esa chorak burilish qismida, aholi punktiga burilish qismida yopib qo'ygan. Ko'rsatilgan vaziyatda qizil avtomobil haydovchisi qanday yo'l tutish kerak? Albatta yo'l berish kerak harakatiga. Transport vositalariga to'sqinlik qilmasligi uchun burilish tezroq tugalishi yo'q. Hovlidan chiqishda piyodani va transport vositalarini o'tkazib yuborish kerak albatta. Sirpanchiq yo'lda tormozlardan qanday foydalanish kerak? Ulagichni ajratmay turib sekin tormoz berishi va boshqa rulning keskin burishiga yo'l qo'ymasligi to'g'ri. Qolgan joyga qo'ytirish foydasi yo'q. Transport vositalari ushbu taniqli belgilari bilan belgilanganda, karsoqolni ko'rdik. U 3 ta nuqtacha bo'ladi.
uchta qora belgi. Точка. Nogiron boshqarayotganligini bildiradi. Xavfli yuk bo'lsa, bilasizlar, unda adashmasam yuk avtomashinasining orqadan rasm bo'ladi va alohida rasm bo'ladi. Demak, 39-biletni ham tahlil qilib bo'ldik. Orada uzilishlar bo'lganligi uchun uzr so'raymiz va biz yana qayta boshladik faoliyatimizni. O'rtada sal tushunmovchiliklar bo'ldi. Ya'ni tushunmovchilik emas, salgina muammolar bo'lganligi uchun 3 hafta video qo'ya olmadik. E'tiboringlar uchun rahmat. Kamchiliklar uchun uzr. Savollar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar. Salom.